Falonchini jiyani bo'lsang o'zingga. Agar osmon qo'lingda bo'lsa tasha, bir ko'raylik, boshimizga tushib qolsin bizni. Bosib qolsin bizni. Din xuddi shunday deydi. Kim bo'lsang o'zingga deydi. Qarshingda turgan odamni hurmat qilib qo'y deydi. Nima, kambag'al odam emasmi? Oddiy ishchi odam emasmi? Jigulida yurgan odam emasmi? Siz Malibuda yursangiz zo'r bo'lib qoldingizmi siz? Nomeringiz chiroyli bo'lsa bizga nima qizig'i bor? Тонировка ngiz bo'lsa bizga копейка. Xuddi shunaqa bo'lishimiz kerak biz bugun. Sal urushqoq bo'lsa paxta qo'yadi, boy bo'lsa paxta qo'yadi. Nima bo'pti? Qulog'i bilan bo'yni bitta bo'lib ketgan bo'lsa bizga nima qizig'i bor uni? Nimasidan qo'rqasiz uni? Nimaga boyga patxanlik qilasiz? Nimaga paxta qo'yasiz? Men ma'yuzalarni ko'p aytaman, qo'lini uchini beryaptimi? Siz qo'lingizni uchini ham bermang unga. Ol qo'lingni deng. Qo'lini cho'ntagiga tiqib ko'rishyaptimi? Siz ham qo'lingizni cho'ntagingizga tiqing. Bitta qo'lda ko'rishib, bitta qo'lda ko'rishing.